Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana Gipki Kaminda yangi gul chiqardik. Yangicha gul. Kimga shunaqa gullar yoqsa, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Mana bu aboy varianti, stigi o'zi bilan, g'ishli variant, aboy holatida. Bu ham mana g'ishsiz shunday holati bu. Buni kesib, xohlagan razmeringizda kesib yopishtirsangiz bo'ladi. Zakazlar qabul qilyapmiz, zakaz olyapmiz. Chiqarib beramiz xudo xolasa. O'zimizga ham shu gul yoqdi, juda chiroyli chiqdi. Oqmir bo'ldi bu. Mana kimgadir bir boshqacha svetlarda qandaydir boshqacha gullar bo'lsa, zakaz qilsalar ham bo'laveradi. Bu g'ishli variantimizda stiglarning rangini xohlagan rangingizda chiqarib beramiz. Boshqa qandaydir shu gulga stiglarni qora svetda chiqarsa ham bo'laveradi. Yaxshi chiqadi. Biz shu rangda ma'qul ko'rdik, shu rangda chiqardik. Kimga qanday ma'qul bo'lsa, ko'ngliga yoqsa, shunday zakaz qilsa bo'ladi, chiqarib beramiz. Yangiliklarni izlanishda, yangiliklar chiqarishda davom etamiz. Sizlar kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursalar ham bo'ldi. Chiqarayotgan ishlarimiz sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada izoh qoldirishlaring mumkin, fikrlarini bildirishlaring mumkin. Описаниyaga telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Qandaydir savollar bo'lsa, qandaydir ma'lumotlar kerak bo'lsa, yo bir zakaz qilmoqchi bo'lsalaring, shu telefon raqamiga telefon qilib, bemalol ma'lumot olishlaring mumkin, zakaz qilishlaring mumkin. Mana Gipki Kaminimizda bu svet yorug'ida yaltirlab, jilovlanib turadi. Oldingi videolarda ham ko'rsatganman. Quyosh nurida ham xuddi shuna tovlanib turadi. Mana juda chiroyli, zo'r narsa bo'ladi bu. Xudo xolasa. Bu varianti ham yaxshi. Bundan zakaz qilsalaring bo'ladi. Ikkalasini ham kачествоsi bir xil, sifati bir xil. Biz faqat sifatni yaxshi chiqarishga, sifatli mahsulot chiqarishga harakat qilamiz. Biz sifatga ish qilamiz faqat. Ikkalasini ham sifati bir xil, yaxshi, sifatli narsa. Prosta buni farqi, bunisi g'ishli variant, tayyor. Splashli holatda yopishtirsa bo'laveradi buni. Bunisini xohlagan razmeringizda kesib, o'zingizga ma'qul kelgan razmerda kesib yopishtirsangiz bo'laveradi. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Bahorga zakaz qabul qilyapmiz. Havo siganda xudo xolasa chiqarib beramiz. Zakazlar qabul qilyapmiz. Kimga shu svetlar ma'qul bo'lsa, bularning rangini siz o'zgartirib, boshqacha qilishingiz mumkin. Shu oq tonniga boshqa svet, jigar rang tonniga boshqa svet qilishingiz mumkin. Svetlar o'zgartirsa bo'ladi ranglarini. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Biz yangiliklar chiqarishdan charchamaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.